To'lqin bo'sh edim bu yoqda. Qamishlar bor. Kelib urilyapti. Yo'q e. Zuhriddin aka, nima gap aka? Bo'lyaptimi? Bo'lyapti. Nechta? Ololaring. Mana balig'imiz biza. Xudo xohlasa. Tayyor, tozalab, tayyor qilib qo'ydik. Azam tog'a. Qalay nasrinalar? Ov qalay bo'lyapti ov? Chaqib chaqib. Ha, Zuhriddin ekanmi? Salafan. Salafan tashlabdi. Men umuman men mashinangda nimaga Orqada faqat tasirab ketding. Orqada turdim men. Ay, Siz 300 tashini chaqib. Ov qalay ov? Usta. Zo'r. 19 tushadi men. Mana Azam tog'am o'sha ham baliq. U yoqda yana qopda baliqlarimiz bor, ashuncha. Kattasi yo'q. Kattasi yo'q, bir qarich faqat. Bir qarich, ana shu kattaroq. Красный пёрка. Красный пёрка degan baliq ekan. Mana. Kattalari yuribdi, bo'q ham olmayapti. Ha. Qorni to'q ekan. Sirdaryo, xudo xohlasa Sirdaryoga borsak, Sirdaryoda tutamiz a kattalarni. Xudo xohlasa. Hozir qadamiz Hozirmi? Arnasoyda. Arnasoy. Cho'lni nomi nima edi? Mirzacho'l. Mirzacho'ldamiz. Arnasoy degan suv ombordamiz. Katta, o'ta katta. Ombor emas bu, ko'l bu. Haydar. Ko'lmi? Haydar ko'l. Ha, shu o't yaqyapti baliqqa. Hozir Baliq to'ymadi. pishirgan. Hozir baliq yeyishadi yana. Azam tog'am to'ydi Ha, meni qornim ovqatga. Biz baliq yeymiz.